Assalomu alaykum hurmatli Qo'shko'pir avtolideri obunachilari. Pryamoy Ege'dan 2014-yil ishlab chiqarilgan kapotini yuzunda ikrelinde kraskasi bor Spark mashinamiz sotib olgan turibdi. 3-pozitsiya ekan. Mashinamiz 200 000 kilometr yurgan, даже klapanlar ham ochilmagan ekan. Tan narxini 67 million so'm dedilar, biz 69 million deb narx qo'ydik. Agar gelsangizlar ustunda savdolashib, egasi bilan pryamoy savdolashib olasizlar, biz o'zlarimizda haqqimizni olib qolamiz. Mersrol, monitor, xullas video registrator i909 puldan qo'yilgan ekan mashina. Mashinani navorot bo'lgan. Mashina shuncha punka hamma narsa bo'lgan. Metan, bo'sh balon, Amerikancha deymi, buni 222 stopla hamma narsa qo'yilgan mashina. Balonlar ham zo'r holatda. Narxini keladigan bo'lsak aytib o'tdik, 69 million so'mdan narx qo'ydik. Avtokredit barter liboy variantimizdan bor. 3-pozitsiya e'tibor beringlar, dugasi haqiqiy original o'ziniki bo'ladi, qo'yilgan emas. Balki egalari ustunda qaytadan bo'lsa, yana ham qaytib berishlari mumkin. Hozir ustunda gelyapti, savdosan bo'lib turibdi. Sotilmasa, xudo xolasa, telefon urib so'rasangizlar bo'ladi. Sotilmasa, sotib qo'yib beramiz.